Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Inshaalloh, mana holvetar qilyapmiz. Juda ko'pchilik so'rashadi, hali internetda negativlar deydi. Qanaqa yerda qiladi deydi. Inshaalloh, mana pokiza yerda qilamiz. O'ylamanglar. Negativlar hammani o'zinglarga o'xshatmanglar inshaalloh. Xudo xolasa, farosatimizni shartnomasi tugagani yo'q. Xudo xolasa. Kimga holvetar kerak bo'lsa, inshaalloh telefonlar tagiga yozib qo'yamiz. O'zbekiston bo'yicha vokzaldan berib yuboramiz, olasizlar. Inshaalloh. Hijolat olmanglar, mana pokiza yerda qilamiz inshaalloh. O'ta pokiza. Ko'ranglar mana, Xudo xolasa. Hech qanaqa anaqasi yo'q. Mana mana holvetar qaynayapti. Mana mana yuvib, баклажка ga sovutib, quyib, vokzaldan berib yuboramiz. Hamma yoq zo'r. Mana, Xudo xolasa, do'stlar. Behijolat, Xudo xolasa. Pokizalik birinchi o'rinda, Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, uyi uzoqlarga o'ta qulay. Plastik kartaga pul tashlaydi. Avtovokzaldan berib yuboramiz. Agar Andijonda o'zida bo'lsa, taksidan berib yuboramiz. Olasizlar. Faqat plastikka birinchi pul tashlaysizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.